Mehr Murvat uyimizni mana ta'mirlashda davom etamiz. Hozir mana tepaga, uyning tepa qismiga aboylarni yopishtirish ishlari jadallik bilan ketyapti, xudo xolasa. Santexnikalarimiz bo'lgan, ertadan mana kafilchilarimiz ham kelib omonda ishlarni boshlashadi. Mana bunday chiroyli ko'rinishga keldi Mehr Murvat uyini mana tezroq boquvchisini yo'qotgan oilalarga ushbu uylarni bitkazib, xudo xolasa eson-omon doim topshirib olsak, mana aboylar tayyor, keyingilariga yigitlarimiz aboylarni ochyapti, xudo xolasa. Kanalimizda yozganmiz, bizga zarur mahsulotlarni agar kimda imkoniyat bo'lsa bemalol bizga yordam berishlari mumkin. Biz sizlar bilan birgalikda boquvchisini yo'qotgan oilalar uchun Mehr Murvat uyini qurishda davom etamiz inshaalloh. Mana tayyor bo'ldi aboyimiz yana bitta qismi.